Hammasini olsa 3 milliondan ketdi. 3 million so'mdan. Telefon qilsa o'zlariga ozgina xayri bor. Joningiz. Qo'chqorlar bitta ikkita bo'ladi xolos. 90 ga yaqin bo'yiga. Yaqin ekan. Hı. Qadrli sotuvchilarimiz, yirigilarini va arzon joyiga biz yetib keldik. Akalar, videolarimizni qo'llab-quvvatlab like bosib turinglar. Sifatlilaridan, zo'rlaridan sizlar uchun ilinishda davom etaveramiz. Qo'y, chorva, qo'chqor ishqibozlariga xudo xohlasa bugungi video съёмка larimizda tavsiya qilib qolamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum YouTube chorva, qo'y, qo'chqor ishqibozlari, Ozodbek uz kanalini muntazam ravishda kuzatib kelayotgan aka ukalarimiz hamda kanalimiz mehmonlari. Akalar, biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroydamiz. 22 avgust 2026 yil, bugungi kunimizga shanba. Yakshanba kuni kelishni rejalashtirib turgan aka ukalarimizga zo'r lokatsiyani tavsiya qilamiz, akalar. Mana sovliqlar hozir oborasida qo'chqorni shata qo'shib yuborsangiz bo'laveradi. Agar sentyabrgacha olib boraman desangiz, akalar, bu sovliqlarni qarg'ishini tagida qolib ketasiz. Biz ma'lumotlarni Umidjon do'stlaridan chiroyli qilib eshitib boraveramiz. Umidjon, Assalomu hormang. alaykum. Aka, tuzukmisiz? Obunachilarga ham salom. Rahmat. Aka, bugunga 4 partiya qo'chqor. Gap yo'q. Birinchi partiyamizga to'qli sovliqlar. To'g'li sovliqlar. Oma men ishqiboz bo'lganim, akalar, haqiqatdan sovliqlarda o'zingiz ko'rib turibsiz. Реальный ko'zingiz bilan ko'ryapsiz, akalar. Hammasi tik dumba, ochiq dumba, akalar, birorta mayda chuyda kichkinasi yo'q, akalar. Yirik holatda. Originalini olaman degan aka ukalarimizga tavsiya qilib qolamiz. Bitta gapni rostini aytib ketish kerak. Akalar, mana qo'ylarni olasiz. Hozir shunda bo'g'oz bo'lgandan keyin mana shu qo'ylarning narxi indamasdan kamida 8 million, 7 millionga chiqib ketadigan mana variantda zo'r, akalar. Xudo xohlasa, bularda bugunga 4 partiya dedik. Birinchi partiyamizda sovliq nechta chiqdi? 33 ta. 33 bosh, demak, sovliqni suluvlaridan haqiqat. Badanlari semiz, tikka dumbalaridan. Gap yo'q. Toza Hisori elitasi. Elitasi. Ammo oyoq qo'lini cho'zib bo'pti ya, rosti mana ha. Jullarni ham to'kib olgan. Junlarini oldi ketlaridan tulovlarga kelib bo'lgan, akalar. Xudo xohlasa, olib qo'chqorga hozir tayyor ekan ha. Tayyor aka, unda Tayyor. olib qo'shaveradi. Hali bir oy boqing, 2 oy boqing degani yo'q Yo'q. ekan ha. 5 kun ham boqishmaydi. Сразу qo'shishadi. Qo'shaveradi. Ha. Сразу bo'g'ozlaydi, bo'yniga olaveradiganini. Uni ham chiqarib beramiz. Gap yo'q. Bularni o'ziga. O'ziga. Ey, gap Toza yo'q. Rashandan. Joningiz omon bo'lsin. Necha oylik dedik bo'ladi? 8-9 oylik. 8-9 oylik sovliqlardan qidirib yurgan aka ukalarimizga mana o'sha variant, akalar. 8-9 oylik, ammo badanda e'tibor bering, akalar. Badan oshi ham xudo xohlasa holati ideal. Bo'y bastilari xudo xohlasa nechiga beramiz bularni, uka? Bo'yini, aka, o'lchab o'lchab ko'ramiz hozir. O'lchab, ko'rsatib, сразу namoyish qilib ketaveramiz. Ana shunday to'sib turing, Azizbek. Zo'r to'syapsiz. Молодец. Aziz shogirdga ham молодец deymiz. Mana, xudo xohlasa bo'y basti 75 plyusda 76 ekan, endi 75 ga beryapmiz, bo'pti. 75 ga ketaveradi, aka. Ha, 75 ga Ha. bo'y bastlar ketaveradi. Endi 75 ga qo'shib turing, ketaveradi. orqaga qo'yib Badanlari ham sekin qarang, ko'rsataylik. badani ham Mana o'ta uni qarang. baliq qo'ylar. Yo, haqiqatdan badani zo'r ekan. Gazi uzun, baliq qo'ylar, oyoq qo'lini cho'zgan, olib boqishga tayyor varianti. Доставка qanaqa bo'lyapti bularniki? Доставка, aka, hammasini olsa Samarqandgacha ketaveradi. Бесплатно qilib, ha? Бесплат. Bundan yog'igachi. Kelishilgan holatda 12 ta viloyatga доставка bor. Bitta ikkita olsakchi, uka? Vodiy bo'ylab. Bitta ikkitasi, demak, vodiy bo'ylab. Toshkentgacha eng kamida 5 ta. 4 ta, 5 ta olsa ham yetkazib beraveramiz. Yetkazib beraveramiz Ha. Toshkentgacha, ham. Бесплатно holatda qilib, Бесплат. ha? Ey, gap yo'q. Bularda eng muhim joyi o'zi narxida, uka. Bo'l. Qancha qo'yamiz? Narxini, aka, Ha. 6 million 58 yo'q. Hop. 5,5 milliondan ketaveradi. 5,5 da ham yo'q qilib yuboramizmi? Endi haqiqatdan qo'ylar to'g'risini aytish kerak, narxiga arziydi, uka. 5,5 da ham yo'q qilib yuboringchi, qani. 5,5 ga. Barbod bo'lib ketsinchi hamma yo'q. Bo'ldi, 5 million 400 ming. Joningiz omon Bir bo'lsin. joyga. 5 million 400 ming so'mdan xudo xohlasa yetib oladi. 5,5 million so'mdan mana 5 million 400 mingga tushdik. Umidjonni qo'lini shuni ushlab turib, keling, Umidjon. Nima qo'ydi, qarang. Mana. Badan qarang qo'ydi. Badan voshlar zo'r ekan. Hamma joyga kelganda tushlari ham keng qo'ydi. Uni qarang. Dumbasi ham tikkadim ba. Ye, Boshqa gap. qiynalmaydi. Qo'chqor qiynalmaydi. Voy, Umidjon, bunday narsa-da. Mana Men hammasi ham bitta bitta. Sizni Hammasini bilaman-da. o'lchasak. Qo'ylar zo'r, haqiqatdan qo'ylarga oshiqcha ta'rif ham shart emas. Bular o'zini o'zi maqtaydigan narsalar-da. Keling, men narxiga qiziqyapman borgan sari. Kami. 54 dan zo'r, aka. Yo, zo'r. 5 million 400 Yo, mingdan arzon zo'r. bo'lsin bugun, uka. Yo'q, o'zi arzon. Yo, darim bo'lsin bugun. 5 million 300 mingdan mana. Joningiz Aka. omon bo'lsin. Bitta gapda, xatirli obunachilar, olasiz, boqasiz, tayyor. Buni 5 kun ham, 1 soat ham kutmang. Shuni orasiga qo'chqor qo'shib ko'ravering. Xudo xohlasa, sizga tavsiya qilinadigan varianti mana shu. 5 million 300 ming so'mdan xudo xohlasa доставка si ichida yetib boradi deyaptilar. Lekin Umidjonni ko'ngillariga mundoq qo'l solsangiz, mana shuni 52 dan ham qilib bergilari kelib turibdi-da. Yuzlarini qarang o'zi. Bo'lsa bo'ldi so'zi. Yo'q, yaxshilab ikkala qo'llab solaychi. Yo, bo'ldi. Keling, Umidjon. Olganga ham, sotganga ham Alloh barakasini bersin. Aka, asli 5,5 dan qo'yadi qandim. Alloh barakasini Endi bersin. tortishqani qizg'amayli. Kam kam xo'ram hamisha xo'ram. Yo, o'zi rosa kam bo'lyapti. Zo'r bo'lyapti. 53 dan barini olsin aka, ozgina xayriga. 52 dan to'g'ri kelmaydimi? Yo, 52 dan hisob chiqadi. Endi yonboshlab kelar, hech bo'lmasa uka. 53 dan. Bozoringizni Aka qarang, bersin. mana 5 Hop. million 300 mingdan hammasiga pul sanasa, xayriga chiroyli qilib o'tib beradi. Ya, shayda o'zida 5 million 200 dan hammasiga sanashadi uka. Yo, 5 million 200 dan bo'lmaydi. Ey, Qarang, Umidjon, bu, ey, Umidjon, siz 58 bunaqa demadim. qattiq emas edingiz, Umidjon. 58, 56 ya 6 million demadim aka. Endi bo'lsa bo'lsa, xalqimizga bo'lsin Umidjon. Bizga kelib ketadigan narsa-da. Bu narsa vafo qilmaydi uka. 100 ming emas, 50 mingni o'tib beraman mana. 5 million Joning! 250 mingdan. 5 million 200 dan devoring endi Umidjon shuncha gapni biriga, ey. Joningiz Baraka. omon bo'lsin. Ketaveradi mana. 5 million 200 ming so'mdan akalar to'g'li sovliqlar 8-9 oylik atrofidagi sovliqlarni narxi mana sizlarga kelib chiqdi qadrli obunachilarimiz. Shoshilamiz. Soni Hozir qo'shadigan 33 ta. bo'lsangiz mana sizga tayyor. Hammasini olsin 5 million 200 mingdan yana o'tib beraman aka. Yana Telefon qilib martga mart ustiga mana. kelib bunday qo'lni qissa aka 5 million 200 mingdan yana o'tib beraman. Yana o'tib beradigan. Bitta ikkita oladiganlarga holatiga qarab kelishaveramiz. E joningiz omon bo'lsin. Qadrli obunachilarimiz aloqaga chiqaverasiz. Xudo xohlasa ishingizni bitkazib yuboramiz akalar. Yirik sovliq ishqibozlariga tarqatib qo'yadigan joyi kelib qoldi akalar. Bemalol aloqaga chiqaverasiz. Biz keyingi partiyalarimizga sekin navbatni bersak ham bo'laveradi. Qadrli obunachilarimiz, endigi partiyamizga, e bular ham sovliq ekan uka. Bu ham sovliq. Necha oylik sovliqlar? Bular aka 6-7 oylik. 6-7 oylik sovliqlar. Ozgina yuz ozgina. Bir kishini qo'yi. Bir kishining 4 dona o'zi. 4 dona. Xudo xohlasa sog'lik salomatliklarga bularga ham sinovmog'ini beraveramiz. Ha, bir hafta sinovi bor aka. Yedishchisi yaxshi ekanmi? Yeb ichishiga ham sinovi bor aka. Ey gap Biz yo'q. sinadik. Bo'ylari nechi bularni? Bo'yi bu ham 75 ga ketaveradi aka. 75 ga ketaveradi. Aha. Xudo xohlasa bir kishini Dastlabki qo'yadi. Samarqandga, Toshkentgacha. Buniki Toshkentgacha endi Aha. hammasini olganga. To'rvasini olsa Toshkentgacha yetkazib beraveramiz. Gap yo'q. Bularni narxini qancha qo'yamiz endi? Narxi aka 5 milliondan ketaveradi. Ye. 4 million 800 dan aka. 4 million 800. Ha, 4 million 800 mingdan ketaveradi. Kami bor. Ay, u opalardan 400 mingdan kam. Ye gap. yo'q. Kami bor ha? Aha. Qancha kamini qilib beramiz? Kam, kam. Arzon bo'lsa, Ha. ha, 4,5 milliondan ketdi aka mana. Joningiz omon bo'lsin. Xudo xohlasa 4,5 million so'mdan yetib boradi Ha. akalar. 4,5 million so'm Ketaveradi. demaymiz uka. Bitta gapiraman, bersangiz berdingiz uka. Yo, o'zi yaxshi aytdi. Yo'q, bitta gapiraman uka. Yo'q, ko'p tortishyapsiz aka o'zi. Ko'p tortishmayapman, siz qattiqlik qilyapsiz uka. Yo'q, biz aka bunday qilsa bo'ldi, 100 ming, 200 mingni o'zi qo'yaveramiz. Bo'ldi gap yo'q. 100 ming, 200 mingdan laps ketdimi o'tasimi? Mana shunday qildim mana, mana qo'l ushaldi. Bo'ldi, 100 mingdan kamdan. Bo'ldi. 4 million 400 ming. 300 dan bo'ladi. 100 mingdan kam bo'lganda. Nimaga? 4,5 dan dedim u men. 4,5 dan 100 mingdan kam bo'lgandan keyin 4 million 300 ga to'g'ri keladimi? Men matematikada yaxshi o'qiganman uka. 4 million 400 dan bo'ladi. Menga obunachilarimga ikki kishimiz baydi uka. 43 danmi? Joningiz omon bo'lsin. Xayri bor yana. Telefon Bor, qilsa bitirasiz. Aka telefon qilishaversin. Ye gap. Manzili yaqin bo'lsa kelib ko'rishsin aka. Tavsiya qilib Kelib qolamiz. ko'rish bo'lsa yaxshi. Mhm. Endi telefonda har xil ko'rinadi. To'g'ri aytasiz. Qadrli Kelib obunachilar. ko'rishsin, chiroyli qilib o'tib beraman aka. Ana shunday. Tavsiya qilib qolamiz, aloqaga chiqaverasiz. Biz keyingi partiyamizga sekin navbatni bersak ham bo'laveradi akalar. Qadrli kuzatuvchilarimiz, akalar, endi bu 3-partiyamiz bo'ladi. Xudo xohlasa 3-partiyamizga endi qo'chqor so'ragan aka-ukalarimizga pul arzon qo'chqorlardan chiqazamiz. Bayda o'zi 5 ta ekan, 5 dona, ha. 5 dona. Oz-ozdan. Bir kishini qo'ylari xudo xohlasa. Telefon qilgan odam olib qo'yadi. Yoshi qanaqa? 5-6 oylik aka. 5-6 oylik atrofida. Yedishtilariga, sog'lik Bir hafta salomatliklariga sinovi bor. sinamog'ini beriladi akalar. Bo'ylari nechiga beryapti? Bo'ylari 75 plus minusda. 75 plus minusda. Bu qo'ylarda qadrli kuzatuvchilarimiz olgan odam biladi. Faqat plusga yuradigan tarafi akalar mana shu qo'ylarda. Olasiz yemini oz-ozdan berishda boshlayverasiz, faqat plusga yuradigan akalar. Xudo xohlasa bularda доставка si ham bo'ladi bu uka. Toshkentgacha ketaveradi. Бесплатно holatda bo'ladi. Ha? Бесплатно. Ye, gap yo'q. Narx-navosini qancha qo'yamiz bularni? Narxini aka 3 million 700 ming. Kami bor. Qancha kami bor? 3 million 600 mingdan ketaveradi. Xayri sunnati ham bor. Kam. 3,5 Haydalashmaydigan. milliondan olsin. Joningiz Baraka. omon bo'lsin. 3,5 million so'mdan xonadoningizgacha yetkazib olib borib beriladi. Qadrli obunachilarimiz, aloqaga chiqaverasiz. Baribir telefon qilsa, bir sunnati bor. Aka, telefon qilishaveradi, kami bor. Kami bor, ishlari bitadi. Chiqayotgan hamma partiyada. Ye, gap yo'q. Chiqayotgan hamma partiyada, akalar, kami bo'ladi. Telefon qilgan odamni ishini bitkazamiz. Biz endi navbatda keyingi partiyamizga sekin asta berib yuborsak ham bo'laveradi, akalar. Qadrli kuzatuvchilarimiz, akalar, sizlarga tavsiya qilinadigan so'nggi partiyamizga mana puli arzonlaridan. Sarig'imi, qorasimi, kashtanimi, qizig'i yo'q, akalar. Bir xil narxda ketaveradigan bular sovliq ekan a? Aka, soni 12 ta. Hop, 9 ta sovliq, 3 ta qo'chqor. 3 ta qo'chqor ham o'zi bilan. Yashil краска dagilar qo'chqor. Sariq краска, qizil краска lari sovliq. Ye, joningiz omon bo'lsin. Yoshi qanaqa o'zi bulardi? Yosh, aka, 3 oylik atrof. Sog'lik salomatligi yaxshi ekanmi Bir betishlari? hafta garantiyasi bor, aka. Bir hafta xonadoningizga borgandan keyin sinab olaverasiz, qadrli obunachilarimiz. Bir hafta garantiya sinovlari mavjud, akalar. Olib boqaman deganlarga tavsiya qilib qolamiz, xudo xohlasa. Bularni, Umidjon, доставка si qayergacha bo'ladi, aka? Доставка si Samarqandgacha bo'ladi. Бесплатно bo'ladi, a? Бесплатно. Endi arzon kelib ekan, Toshkentgacha qo'yib olish, boshqa narsa yo'q. Yo'q, Hozirgi aytilgan narx muhim summasini emas. ham, bo'ladigan summasini qo'yib Qani, ketamiz. bo'ladiganini aytingchi. Hammasini olsin 3 milliondan ketdi. 3 million so'mdan. Telefon qilsin, o'zlariga ozgina xayri bor. Joningiz omon bo'lsin. E, gap yo'q. Akalar, 3 million so'mdan xayr sunnati kami bor. Qadrli obunachilarimiz, video съёмка mizni demak yakunlamas ekanmiz. Bitta sizlar uchun, akalar, tishlarni Zotga arashan qo'yimiz bor, aka. Hali chitkabak dog'i deydi-yu, o'shandanmi? E, gap yo'q. Demak, so'nggisiga beramiz, akalar. Akalar, so'nggi partiyamizga, zot yo'nalishiga ko'paytiraman degan aka ukalarimizga tumshuqlarigacha e'tibor bering. Oppoq yuzlari tinig'idan, quloqlari, akalar, mana, xudo xohlasa holati zo'r. Bularda soni bitta. Soni bir dona. Bir dona. Ha, zotga. O'zi Bo'ylari ham qo'chqorlar bitta ikkita bo'ladi xolos. 90 ga yaqin bo'yi. Yaqin ekan. Buni uzunliklari qanaqa ekan o'zi? Ha, tishi ham ikki tish. Ikki tish. Ha, Endi shakka ya. chiqdi endi. E, gap yo'q. Uzunlig'i, aka, 85 mi? 85 ga uzunliklarini xudo xohlasa berilaveradi mana, akalar. Voy voy. 85. Gap yo'q. Bo'yi 90, 90 ga yaqin. Gap yo'q. Buni Endi ikki tish bo'ldi. qayergacha Mana yetkazib birinchi partiya beramiz? sovliqlarimizga oladigan odam bo'lsa, o'shanga qo'shib beramiz. Zotga yaxshi-da bu qo'y. Je, bo'lmasamchi. O'zi holati ham idealni aytib turibdi, simjon holatda. Simjon. Narxini qancha qo'yamiz buni? Narxini, aka, 1000 dollar. 1000 dollar. Ha. O'tadigan joyi 1000 bor. dollarga ozgina o'tib beramiz. Ha. Telefon qilishaveradi. Ya, gap yo'q. Mana, akalar, sizlar uchun xudo xohlasa savdosi bor, ha. Savdosi bor, aka. Originali bu. Originali. Dumbar Azizga e'tibor bering, akalar, mana xudo xohlasa sizlar uchun tavsiya qilib qolamiz, qadrli obunachilarimiz, aloqaga chiqaverasiz. Biz video съёмка mizni endi yakunlasak ham bo'laveradi. Sizlar bilan keyingi съёмка larda ko'rishguncha, akalar, o'zingizni ehtiyot qiling.